salom do'stlar barchaga JavaScript algoritm yechishga video darslarimiz davom etadi oxirgi darsimizda biz e, poz e, nek, ya'ni pozitiv negativ algoritmini ko'rib chiqqan edik va bugungi ushbu video darsimizda biz hesten algoritmini ko'rib chiqamiz albatta algoritm tuzishdan oldin e, masalan shartini yaxshilab tushunib olishimiz kerak va keyin kod yozib ko'ramiz Bu bo'lmasa <coughs> masala shartida shunday deyilgan Uh, we will say that a number is 10 if it is in the range uh, ya'ni range o'n uch bilan 19 to'qqizni orasida bo'lsa ya'ni inclusive uh, given uh, three int value return true if uh, one or more of them are 10 ya'ni qisqacha uh, qilib tushuntirsam bitta uh, funksiya uchta işte parametr qabul qiladi ularning birortasi 13 bilan 19 oralig'ida Iı, son bo'lsa yoki bittasi yoki ikkitasi yoki uchtasi qizig'i yo'q lekin bo'lishi kerak ya'ni o'sha range o'n uch bilan o'n to'qqizni orasiga tushsa return true qaytarish kerak aks holda false degan natija qaytarish kerak ekan bo'lmasa shu uchun kod yozib ko'ramiz ya'ni qisqacha qilib aytganda iblardan bittasi kamida bittasi oralig'i o'n uch bilan o'n to'qqiz bo'lsa bo'ldi tamom natija true qaytaradi aks holda false bo'ladi yozaman if deyman a katta yo, yani, yo, yo, yoki teng o'n uchdan birdan uchlasiga bitta f yozib ketamiz a katta yoki teng 13 dan va shu bilan birga a kichik yoki teng 19 dan deyman yoki b katta yoki teng 13 dan va b kichik yoki teng 19 shu jumladan s ni ham yozib ketamiz yoki yoki belgisiz qolib ketibdi tashlab ketmaymiz buni endi pastdan tushiramiz sig'may qolishi mumkin endi s uchun yozaman s katta yoki teng o'n uchdan va s kichik yoki teng o'n to'qqiz bo'lsa va ushbu shart bajarilsa demak return true degan natija qaytsin aks holda return degan natija qaysin ya'ni uchta sondan birortasining oralig'i kamida bittasini oralig'i 13 bilan 19 bo'lsa return qaytarib yuboradi kamida bittasi aks holda ushbu shartlarga tushmasa natija fols qaytar ekan mana ko'rishimiz mumkin algoritmimiz to'liq 100%, -100 ishlatdi. hech qanaqa xatolik yo'q barcha xususiy hollar uchun ham hammasi to'g'ri ishlaganini ko'rishimiz mumkin ekan demak shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat